Assalomu alaykum, Shohona Darvoza ishqibozlari. Anchadan bir darvozalarimizni обзор qilmaymiz. Bu darvozamiz chiqqaniga 2025-yil, xudo xohlasa, rosa trend bo'lgan darvozalarimizdan biri. Bu darvozamizni granit fason darvoza deb nomlaganmiz nomini. Bu darvozamiz, ko'pchilik bu oynami, boshqami deb juda ko'p so'rashadi kommentariyalarda. Bu darvozamiz avtomobilni краска, avtomobilni lak sepganmiz, плюс полировка, keramika qilingan darvozalarimiz aka. Ko'pchilik so'raganlari uchun, xudo xohlasa, to'liq ma'lumot beramiz. Bu darvozamiz ikki qavat шумка li, лист i ikkilik, orqa oldi xuddi shunday granit ko'rinishda bir xil. Bu darajada yaltirash uchun albatta полировка qilingan darvoza. Bu darvozalarimizni yoqsa, ekranda nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Заказ qiladigan bo'lsangiz, 50 kun, 40-50 kun atrofida olib borib o'rnatib beramiz. Telefon qilaverasizlar, chiroyli qilib, sifatli qilib ishlaringni tez va sifatli bitirib beramiz, xudo xohlasa.